Mani ortalar mertala Bishkek etadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qattadir taqdir. Mani ortalar mertala Bishkek etadi. Ertasi nima bo'ladi? Balode bilada. Mani ortalar mertala Bishkek etadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qattadir taqdir. Mani ortalar mertala Bishkek etadi. Ertasi nima bo'ladi? Balode bilada. Hamma xizmatda kimlar ko'chada kim hokimiyatda. Taksistlar albatta biladi qatta aholini haqqi. Ketadi vaqti xayoli faqat bo'lar oqibatda. Baxtni ko'rganda g'iybatda balodan bo'linglar battar deydi. Hamma xizmatda kimlar ko'chada kim hokimiyatda. Taksistlar albatta biladi qatta aholini haqqi. Ketadi vaqti xayoli faqat bo'lar oqibatda. Baxtni ko'rganda g'iybatda balodan bo'linglar battar deydi. Nega tinchlikdan qochadi o'zbekni xayoli man topdim shekilli. Poytaxtimiz katta bo'ldi lek asab katta bo'lishga ulgurmadi. Tag'in bilmadim man yonimda boshqa odamlar yuribdi shekilli. Nega shahrimni bizaga ta'siri bo'lmadi shuni ham bilmadim. Man ortalarim ertalab ishga ketadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qattadir taqdir.